Farzand tarbiyasida qo'liga gadjet telefon berib qo'yish qay darajada to'g'ri? Katta qizim asabiy bo'lishi. Agar siz hozir bolangizdan telefonni olib qo'ying, gaplashmaydi. Depressiyaga kirib ketadi. Faqat telefon ko'ra. Biz ham aytib olmaymiz. Bolani yoshda ichida? To'g'ri. 5 yil, 10 yil ichida onkologiya yosh bolachalarda bo'ladi. Nimani evaziga? Mana shu matohni evaziga. Psixologlarga sizning munosabatingiz. Psixologdan ehtiyot bo'lishga. Bu fojia. Siz eringiz sizga luxury hayot bera olmayaptimi? Ajrashyor. Psixolog ikkovini ajratib, eriga tegib olgan. Mana bor fakt. Mana. Erkak o'zi nimaga kerak desa bizani haydavormanglar. Yana bir muhim mavzuda bugungi studiyamiz mehmonlarining fikr munosabatlarini eshitish qiziq. Farzand tarbiyasida, uy yumushlarini qilayotganda yoki bir kundalik ishlarini bajarayotganda farzand tinch jim o'tirishi uchun qo'liga gadjet telefon berib qo'yish, uni shu bilan ovora qilib qo'yish qay darajada to'g'ri degan savoldagi mana shu mavzuga sizning fikringizni eshitmoqchimiz va Shahzoda Muhammedova. Ana, yo'sladim. Hozir aynan mana shu mavzu bizni oilada juda ham dolzarb mavzu. Shunaqa, shunaqa. Qizim 4 yoshda. Avvaliga farzandimni eplay olmaganimda, hattoki ovqat yeyishi uchun ham telefon qo'yib qo'ysam, shunda yaxshi ovqat yeyayotgan edi-da. Juda ham qulay bo'ldi menga. Hattoki ish qilib olishim uchun, ovqat pishirib olishim uchun yoki boshqa kichkina bolamga qarashim uchun menga qulay. Bolam jim o'tiradi, shovqin qilmaydi. Keyin qarasam, borgan sari katta qizim asabiy bo'lishni boshlaydi. Xuddi behudaga baqiradi, hattoki dadasiga menga ham yo'qol, ket uydan degan darajaga haydayapti uydan bizni. Uy uniki emas. 4 yoshli qizim. Ha, uy uni nomidami yo'q? Shunaqaga o'xshaydi. Keyin ko'p onalar bilan suhbatlashsam, 4-5 yoshda bolakaylarda inqiroz, krizis davri bo'lar ekan. Keyin aytdim, krizis davri bu biznesda bo'lmasmidi? Bankrot bo'lganda bolalarda ham shunaqa holat bo'lar ekan. Demak, bu vaqtda biz bolajonlarga yaxshi munosabatda bo'lib, bu vaziyatdan chiqib ketish uchun yaxshi taktikalarni qo'llashimiz kerak ekan. Ko'pchilikdan maslahat oldim. Yaxshi ertaklar aytib bering, ya'ni zumrad va qimmat, yaxshi Milana va yomon Milana qanday bo'ladi? Ya'ni shunaqa qilib, misol tariqasida yondashing deyishdi. Telefonni chetlashtirib, legolar bilan, foydali o'yinlar bilan narsalar pishirib, shunaqa qilib chalg'iting bu davrda deb maslahat berishdi. Meniki krizisda ekan-da hozir. Vahshiy, faqat telefon ko'ra. Biz ham epla olmaymiz, juda ham qiyin. Epla olmayapman. Men masalan epla olmayapman. Butun uyni shunday chappa qiladi. Bolani yosh nechida? 4 yosh. 4 yoshmi? Voy, dardimiz bor ekan. 4 yosh. Sizlar ikkovlaringiz nima qilish kerak? Bog'chaga bormayman deb janjal qiladi. Har kuni bog'chada ko'tarib, shunaqangi yig'ilib bo'lmasa, eng qimmat bog'chaga boradi. Bizni ko'tarib, yig'latib olib ketamiz bog'chaga. To'g'ri qarzmiz deng. Yo, endi qanday qarz bo'lamiz? Bog'chadan qarz hayotda bo'lmaymizmi? Biroz keladi. Biz bog'chani o'zgartirdik hattoki, yana ham yaxshi bog'chaga. Balki bu bog'cha yaxshi emasdir. O'qituvchilari, tarbiyachilari deb o'yladik. Yo'q, gap undamas ekan. Telefonni o'zgartiring. Ana endi opalardan bir maslahat so'raylikchi, men bu qani nima deysizlar? Avvalam bor aybni o'zimizda qidirishimiz kerak. Ana topa to'g'ri. Ota-onalarda. Ayb o'zimizda. Biz kichkinaligi mana hozir Milana deyotdilar, balki Shahzodaxon uyga kelganda biroz shu biroz dam olaman deb ijtimoiy tarmoqlarga kirishlari mumkin. Vaqtlari kam, ish bilan band ona. Shunda barini ona farzand kuni bilan onani ko'rmaydimi? Mundoq qarasa, oyim telefonda o'tiribdi. Dadam ham telefonda o'tiribdi. U ham talab qiladi. Agar biz mana shu narsani ayniqsa ogohlikka chorlayman ota-onalarni. Biz albatta namuna bo'lishimiz kerak. Biz telefonlarni bekitib qo'ysak, boladan olib qo'ysak, oyimda ham yo'q telefon deydi. Nimaga biz to'ng'ich mana katta farzandlarimizni mana shu o'yinchoqlar bilan ularni band qilganmiz. Birgalikda o'ynaganmiz, sindirishgan, yoyishgan. Hozir yo'q, hech qanday yoyilmasa, hech narsa tegilmasa, mana shu ulgur telefonda o'tirishda-da bolalar. To'ppa-to'g'ri. Mana telefon duomizda-yu, lekin biz ham yoshligimizda kitobni ochib, rasmli joylarni qarardik-ku o'zimiz ham. Faqat ko'proq rasm. Buni sababi bor. Qush inida ko'rganini qiladi, to'g'rimi? Qushlar ham o'zi shu, qushlar umni. Ota-onalar ishdan charchab keladi albatta. Lekin charchasi ham, majburlab bo'lsa ham, o'qimasa ham kitobga qarab o'tirish kerak, bola ko'rish kerak, to'g'rimi? To'g'ri, ana shuni endi aytmoqchi. Unga taqlid qilib boya aytganday, rasm, hech bo'lmasa rasmini ko'rishni boshlaydi kitobni. Chunki boya aytganday
telefon ko'rgandan keyin ota-onada ular ham telefonga qiziqadi. Ikkovi bir xil ekan. Eng aqlli odam ota-onam deb o'ylaydi, ular ota-onasi qilgan ishni albatta bu to'g'ri qabul qilib, o'shanga taqlid qiladi. Lekin bir tomondan ko'proq texnikani o'rgangani yaxshi, chunki bundan buyog'iga hamma narsa kompyuterlashib ketaveradi, orqaga qaytmaydi. Yo'q, texnikani o'rganmayapti, hayotni o'rganyapti telefondan. Yo'q, hayotni o'rganyapti, to'g'ri, nu o'sha telefonda ham ertaga pul topishlarni o'rganadi. Endi buni ham o'zining yoshi bor, vaqti bor. Yoshi bor. Hozir kichkina Milana deganlar hozir u o'sha texnikani o'rganish maqsadida emasdi. Avvalambor asab sistemasi, ko'z nuri nimaga hozir juda ham ko'p ota-onalar farzandlarini nihoyatda tezli ravishda okulistga, ya'ni o'sha ko'zdagi mutaxassislarga murojaat qilishyapti. Ertangi hamma ko'zoynida yuradi bu ketishdi. O'zi mana ko'zoynida yuraman. Mana o'rtoqlar telefon ko'rganimdan baribir mana hozir zamonni zayli bilan avtomatik ravishda blogerlik qilmasak bo'lmaydigan davr bo'lib qoldi. Chunki o'zimiz sohamizni qayerda yoritamiz? To'g'rimi? Internet orqali siz ham hamma menimcha shunaqa. Endi ilojimiz yo'q, telefon ko'p qaraymiz. Zrenya ketyapti, ya'ni ko'z orqaga qarab ketyapti. Bo'lmasa urushmanglar, telefonni beringlar. Yo'q, ko'rmayapti. Davr shunaqa. Masalan, meni ham jiyanlarim bor, ko'rmaydi. Ko'rmaydi, ko'rmaydi. Endi nima qilamiz boshqa? Bu bo'lmasa ajrash deydi xotining bilan. Ay, yo'g'e. Bolalar chadim. Ferzafa? Na, bu birinchi o'rinda ota-onani aybi deb o'ylayman, ayniqsa yosh bolachalarni, o'sha ma'lum bir 15 yosh, 16 yosh siz aytgan bitta kasbni internet orqali o'rganish uchun o'sha SMM deymiz, boshqasimi, o'shangacha bolani o'sha mana hozir bobolarimizning davriga qaytamiz, Zokir aka, o'sha kitobga qiziqtirishimiz kerak yoki qanaqadir poshirenie berish kerak mehnatga yoki ana qo'l mehnati bo'ladi-ku. O'shanaqa narsaga qiziqtirishimiz kerak, ya'ni fanga, ilmga, shu. Hammasi bor. Qara endi, bitta hammasi bor o'ynamaydi. Yo, bitta fikrda qara, mana misolchim, yoshligimizda misolchim menga odam video kasetada video qo'yishni o'rgatib qo'yganlarda, Bruslini kinosini ko'rib o'tirardim men, masalan. O'sha payt ham televizor bo'lgan, misolchim. Yoshlingizlar hozir duradgorlik bo'lyapsiz. Menimcha duradgorlikdan ko'ra ko'proq texnikani o'rgangani yaxshi. Texnikani o'rganadi 15, 16, 17 yoshda, lekin ungacha qadar 4 yoshda qatdan duradgorlikni o'rganadi. Yo'q, duradgorlikni ungacha o'zini maktab anaqasi bor-ku ularni, o'zini o'yinchoq, to'garaklarini, 15 yoshgacha o'yinlari bor. Endi bizning davrimizda ya. Yo'q, endi menda bitta taklif bor, mana hozir hamma ijodkorlar, san'atkorlar o'tirishibdi. Umuman bu juda ham hozir dolzarb mavzu. Eng og'ir mavzu. Bu bor, ketyapti ham, buni biz to'xtata olmaymiz. To'xtata olmaymiz. Faqatgina yechimini topishimiz kerak. Yechimi nimadan? Biz san'atkorlar, ijodkorlar juda ham shunaqa sotsialni roliklarni ko'paytirishimiz kerak. Mana suv haqida hozir dolzarb mavzular ko'tarilyapti. Bu haqida ham ko'tarilish kerakki, ota-onalar jab bo'lmasa o'zini aybi bilinmaydi-yu, uydagi muhit bilinmaydi. Hamma dasturxon ustida o'tiradi-da, nozu ne'mat turgan holatda hamma telefon orqali ovqatlanyapti. Nima yeyapti? Qanaqa bu kiryapti oshqozonga? Hech kimning ishi yo'q. Xilma-xil rang-barang mana blogerlar o'tiribdi. Shu mavzuni ko'tarishimiz kerak. Ota-onalarga yetkazishimiz kerak. Jo bo'lmasa, voy bolajonim, mana shu telefon ulguring, olib qo'y, o'tiraylik, bir-birimizga nigoh tashab gaplashaylik, bolam yaxshimisan? Gaplashmaydi. Gaplashmaydi. Mana narsalarni yig'ishtirib ketaman. Mana opa gaplashmaydi. Ketta, ketta taksi. Gaplashmaydi. Hozir mana xitoyliklar olimlarni aytishi bo'yicha butun dunyoda hozir mana 5 yil, 10 yil ichida onkologiya yoshardi. Onkologiya yosh bolachalarda bo'ladi. Nimani evaziga? Mana shu matoxni evaziga. Ana shuni sotsialni roligini qilish kerak. Hattoki hozir xitoyliklar achki boya man aytdim, kimga aytdim? Anyonovay achki, grafeli achki o'ylab topdi, chunki o'sha achki sizni himoya qilar ekan. Ablucheniyadan, ya'ni anaqadanda o'sha onkologiyani oldini oladi. Hozir shu narsani biz O'zbekistonda sotsialni roliklar orqali o'sha blogerlarmi, aktyorlarmi farqi yo'q, o'shani zararini aytishimiz kerak. Uni zarari shu, uni zarari onkologiya bo'ldi, boshqa uni hech qanaqa diagnozi yo'q. Mana farzandlarim bitta rolik chiqarishdi, aynan shu yo'nalishda. Men juda ham olqishladim. Millionlab prosmotr bo'ldi. Va juda ko'p kommentariya degan narsa bor, yozishibdi. Voy, men bolamdan telefonni olib qo'ydim dedi. Mana bitta 1.5 daqiqalik rolik shunchalik yosh kelinchaklarimizga, ota-onalarning qalbiga yetib bordi. Mayli u bir badiiy film bo'lmasin, iqror taqdirlar bo'lmasin, lekin mana shunaqa blogerlarga
taklifi shunaqa roliklarni ko'paytirishimiz kerak. Foydali roliklar. Mayli 10 tadan ikkitasini qalbiga yetib boradi. To'xtata olaydi toki mana shu rolikni ko'rib bo'lsa farzandlarim buni chiqarishdi. Haqiqatan ham qizim bo'ldi qil, ko'zingga ta'sir qiladi. Bolam bo'ldi to'xtat degan yana ham ogohlikka chorladi. Ramonda bitta muammo bor. Qilishimiz kerak. Qissadan qissa. Hozir yosh bolalar haqida gap bo'ldi. 4-5 yoshni sizlar bola deb, yosh deb qarayapsizlar. Unaq qilish kerak emas. 4-5 yosh yosh emas, bola emas u. 4-5 yoshda ota-bobolarimiz Qur'on yodlashgan. Demak, to'g'ri yo'naltirilgan. Ilmga-da. U 3 yoshdan bola ola boshlaydi-da. Demak, to'g'ri aytibdilar. Nazoratda ota-onalarning o'zida ayb bo'lyapti hozir. 3 yoshda kerak bo'lsa kitob o'qiy oladi. O'sha uchun aytadi, kitobni o'qitish uchun asal suringlar, asal suringlar kitobga, bolacha shu kitobga mehri uyg'onadi. Tushunyapsizmi? Uni yoshligidan hozirgi bolalar farq qiladi. Hozir 2-3 yoshdan ham o'qitsa bo'ladi, 4 yoshdan ham o'qitsa bo'ladi. Yosh o'sha 4-5. Hamma bizdek. Yo'q, hamma dunyo boshqacha rivojlanib ketdi-da. IT yo'nalishi rivojlangan. Avtomatik ravishda hozir ota-onalar yaxshi pul topsa bo'ladigan yo'nalishga farzandlarini o'qitayapti. IT faqat shu internet bilan, mobilografiya ham, target, SMM hamma yo'nalishlar hozir internet bilan. Ilojimiz yo'q. Qayerda pul bo'lsa, farzandlarni ota-onalar shu yo'nalishga jalb qilyapti. Lekin telefon o'ynama deydi, qanaqasiga? Hammasi shu-ku. Telefon bilan ko'p pul. Shuni aytmoqchiman, Amirxon, masalan, hozir biz bu yerda televideniye uchun odamlar ko'rish uchun realni narsadan qochib nima deydi? Boshqa nima deydi? Haqiqat ichimizda bilib turib, boshqa gap gapirishimiz kerak. To'g'ri, butun dunyoda internet bilan pul topyapti. Hamma o'sha uchun butun dunyoda internet orqali pul topyapti. O'sha odamlarni, butun dunyo odamlarni immuniteti pastga tushib bo'ldi. Immunitet pastga tushdi degani bu turli xil kasalga duch kelasizlar degani. Bu hamma narsaning me'yori bo'lishi shart. Qaysi yoshdan keyin ruxsat berish kerak? Me'yori bo'lishi kerak. Ma'lumotdan foyda yo'q. Me'yor bo'lishi kerak. O'sha zamonda yashayapmiz. Bu mavzuga fikr mulohazalaringiz qanday? Albatta va biz galdagi mavzuga o'tishimiz kerak bo'ladi. Demak, qissadan qissa bolani telefonni qo'lidan olishdan oldin unga variant berishimiz kerak. Uni o'rniga o'rni, unga kitob beramiz, nima beramiz? Variant berishimiz kerak. Vaqti chegaralangan. Agar siz hozir bolangizdan telefonni olib qo'ying, tonini teskari qilib oladi, gaplashmaydi. Depressiyaga kirib ketadi. Shuning uchun me'yor bilan, asta-sekinlik bilan kamaytirish kerak bu narsani. Katta rahmat. Sizning fikr mulohazalaringiz qanday? Albatta, ijtimoiy tarmoqda bunga munosabatingizni kutib qolamiz. Yana bir mavzuni o'rtaga tashlamoqchiman va sizlarni fikr mulohazalaringiz juda ham qiziq. Tarmoqdagi psixologlarga sizning munosabatingiz qanday va ularni psixolog deyapmiz, motivator deyapmiz, influencer deyapmiz. Ayollarni demakki o'ziga ko'p jalb qilib olayotgan, kurslar sotayotganlarni uchratyapmiz. Ularga sizlarning munosabatingiz? Bo'lmaydi. Munosabat bor-u, yaxshi emas. Ishoning, qiyin. Mana bu xotinim bittasini eshitadi, gaplarini yozadi. Bir nima? Tiryoq bo'l dedim. Nima? Yo'q, yana bu ma'qul gapmi? Shu mavzumi misol? Masalan, qaysi gap bilan bo'lmaydi? Hozirgi masala. Agar siz eringizda bir nima deb ayting, to'g'ri. O'zi ajrashgan. Sochimini boy bo'lib ketishni sirini o'rgataman boshqa. O'zingiz qaysi hozir qiynasiz? 100 ming so'm bersangiz, boy bo'lish sirini o'rgataman. Ha, o'shani aytdi. Bittasi sifatli hozir pul chaqirish yo'lini o'rgataman. Zo'r tema ekan, asabim chiqadi bu tema. Pul yotdi Zokir aka. Mana bunaqamish. Bunda pul ish qilamiz, qizdamiz, pulga gapiramizmish. Pul menga o'rtoqlaringni chaqir. Mana bunaqa qil. Mana shunaqa qilib ham videorolik chiqaradim misol uchun. G'it bo'lmaydi. Hozir e'tibor bersalaring qara. Psixolog mavzusiga erkaklar kirishib ketdi, ayollar jim bo'lib qoldi. Chunki ayollar psixologga ishlaydi, qatnashadi. Falon pul ketgan. Juda nozik masala, psixolog masalasi juda ham nozik masala. Tajribali, haqiqiy bir tasdiqlangan psixolog bo'lmasa, mana Ma'rufjon aytganday, tuppa-tuzuk oilani teskari qilib qo'yishi hech narsa emas. Hozir psixologdan ehtiyot bo'lish kerak. Hozir kimni ish yurishmasa, o'zini psixolog deb e'lon qilyapti. Shuning uchun shundan ehtiyot bo'linglar, hurmatli ayollarimiz. Erkaklardan ko'ra ko'proq sizlar murojaat qilyapsizlar psixologga. Lekin ehtiyot bo'linglar. Yaxshi psixologlar juda psixologga murojaat qilishdan oldin shifokordan so'ranglar, shu psixolog menga yordam beradimi, yo'qmi? Yo'q, endi shifokor qayerdan psixologligi bor. Va psixoterapevt bor. Uni endi har bir professional bruch kurmaysi bo'lmaydi degandek, bu kasbni egalarida ham albatta saralari bor. Haqiqatan ham bugungi kungacha ham juda ham o'sha muhtoj bo'lgan, boshiga tushgan bir musibatmi, sinovlarmi, o'sha balki oilada o'sha muhitdan ola olmayotgani o'sha psixologga murojaat qilib, o'shani yechimini topib, to'g'ri yo'lga
yo'llab ketayotgan insonlarni, ya'ni naf keltirayotgan psixologlarimiz ham yo'q emas. Ana shular oddiygina yuradi. Masalaga bitta psixolog aytib beray. Uzoq bo'lsa shu taksida ana uni yuradi. Ana u bir nima deydigan samolyotlari bor, ana masalan intervyular beradi. Bir psixolog oyda falon pul ishlayman. Bekorga samolyoti yo'q emas-ku. Kechirasiz. Nima qilib ishlaydi? Samolyoti yo'q aslida. Sizlarga bir psixolog hech nimasi yo'q. Narsasi yo'q uni. Masalaga bir psixolog tarixini aytib beray, sizlar o'zlaringiz xulosa qilinglar. Bo'lgan voqeani aytib beraman. Bir psixolog bir tanishimizni yangi oila, ikkita farzandi ham bor. Ularni nimasiga psixolog yollashdi. Anchamcha ishlashdi. Oxiri psixolog ikkovini ajratib eriga tegib oldi. Mana bor fakt. Mana bor fakt. Mana yana bir masala. Psixologlar, mana shu psixolog so'zi, psixolog sohasiga qandaydir obro'sizlanish, tanqid kuchayib ketgandan keyin ular o'zlarini boshqacharoq nomlashni boshlashdi. Motivatsiya. Eshitdingizmi? Ezoterik. Ezoterik. Qandaydir ruhshuno, yana qanaqa nomlari bor? Fentakshinos. Challenger бор, challenger, challenger деген нәрсе. Коинот белән эшләгән. Духовный, духовный наставник. Яңа бер атмат. Инде коинот белән. Аяллар нимәгә ишонса, оша кырып үтәдә дә улар ам. Ләкин кара, хәзер мен иркәле һәммәсе хозголан күтәр диләр, ләкин аслыда бу яхшы нәрсә димәкчемен. Нимәгә? Бу диген күңелле нәрсә бу. Йо, йо, яхшы нәрсә хәзер әйтәм. Бу дигәне хәзер аяллар үзен үстенә эшләш башлады. Яни оша майлы чалап, чалап психолог булсынмы, профессиональный lekin bu yoqdagi klient da o'sha klient o'zi bilib oladi nimaligini. Buni olib qaraganda hozir aktyorlar ham ko'paydi-yu. Hamma yoqda aktyor o'qigan, o'qimagan hamma aktyor. A psixolog hech bo'lmasa chala psixolog bo'lsa ham nimadir o'rganib, nimadir o'rgatgisi kelyapti-da. Lekin baribir bu degani bu hozir har birta sizni ayolingizmi, bilan manmi, boshqasimi har bir inson agar o'zini ustidan ishlasa nimagadir erishadi. Ya'ni o'sha psixologiya deganda odam odamni samara zvitsiya degan narsa bor. O'zini ustida ishlamanglar demaymiz. Biz ikki qo'llab quvvatlaymiz. Ustilaringda ishlashlaring, kim bilan ishlashlaringni bilinglar deyapmiz. Psixologdan farqi bor. Yo, tushundim, uni anglab oladi. O'sha uchun agar men o'zimni ustidan ishlasam, deylik men Rano opa psixologman bordim. Lekin menda baza bor, teoriya. Lekin bunday qarasam Rano opa chet boshqa yoqqa qarab ketyapti. O'zi bilaman-da o'zi. Sizda baza bor qolganlardachi. Ana shu qolganlar o'zimizdan ishlashdi. Qolganlar o'zimizdan ishlashdi. Bitta fakti, xotinim aytayapti, xotinim aytayapti. Mana bir oyda deyapti, 100 million ishlar ekanmiz deyapti. Qana qilib deyapman? Shu psixologga borishim kerak, shu. Kimga dedim psixolog? U 100 millionni psixolog bermaydi-ku. Yoki bir nima, uni Xudodan so'ra, nima qilasan unga borib dedim. O'shada ilmda. Endi hozir narsani aytib o'tmoqchiman, bitta voqea bo'lib o'tdi. Aytib berish 100 million kiradi bo'ldi, boshqami? Qolgani bo'ladi, bo'ladi. Auditoriya iltimos eshitinglar, bo'libgan voqea. Bir ona o'smir yoshdagi qiz afsuslarga ko'ra narkotik moddalariga to'qnashib, shunga o'tirib qoldi. Ota-onasi bu narsani bilgan holati endi tasavvur qilinglar, yolg'iz farzand qiz. Albatta birinchi bo'lib meditsinaga murojaat qilishdi. Ota-ona qizi quplab qo'yishdi. O'sha bo'lgan ana lomka degan jarayonda qiz endi shunchalik darajaga bordiki, ota-ona yordam bera olmadi. Bu fojia oilaning fojiyasi. Oxiri psixolog yo'llanishdi, topishdi yaxshi psixolog va o'sha psixolog bu qizni o'sha vaziyatda olib chiqaz oldi. Albatta. Bu professional psixolog. Buzur, biz shuni tarafdorimiz. Biz shu tarafdorimiz. Mana masalan, Feruza opa aytayotdilar, izlanyapmiz, ishlayapmiz. Bu yaxshi, lekin qarang, siz bu 0 darajada mana darajaga kelishingiz kerak. U uchun siz ustozga qatnayapsiz, psixolog. Lekin siz mana Mamatga yetib keldingiz, hali bu yoqqacha bordi. Mana bu yoqqa yetib kelganda videorolik chiqarib yuborish kerak emas. Hali bilar bilmas. Lekin nechtadan nechta oilalar qarang, mana bu sizni eringiz sizga luxury hayot bera olmayaptimi? Mana bu narsani qilib beraman. Ajrashib yubor. Shunaqa nechta erkaklar bor bu hayotda? Puli bor, boshqasi bor. Ajrashib ketib qo'ying. Sizga ma'qul emasmi? Ajrashing. Sizga to'g'ri kelmayaptimi? Ajrashing. Bir marta yashaysiz. Nima bo'lmayaptimi? Ajrashing. Xo'sh, biz davrimizda nima bo'lar edi? O'lsang o'liging chiqadi. O'zing chiqma, mehmonga kel uyga.
deb qiziga tayinlar. Haqiqatan biz davrimizda psixologga p harfi kelmagan quloqimizga, to'g'rimi? Lekin u davrda mana shu narsa bo'lmagan, ilm bo'lgan, tarmoqlar bo'lmagan, unda suhbat, rivoyatlar, matnlar, kitoblar, darslar bir-biriga chiqib, anaqalar bo'lardi-da. Psixolog qaynona psixologida, qaynota. Nimaga hozir psixologiya rivojlanyapti? Chunki ma'naviy qashshoq bo'layapmiz. Agar inson ma'naviyatini yuksaltirsa, u psixolog kerak emas. Menga ham sizga ham psixolog kerak. O'zim ustimdan o'zim ishlayman, o'zim javob topaman. Hech bo'lmasa maslahat so'raysiz, o'zi kuchlisidan yoki ota-onangizdan. Bitta haqiqatni tan olishimiz kerak, kitob o'qishimiz kerak. Kitob o'qiganlar o'qimaganlarni boshqaradi. U albatta psixolog kitob o'qib olgan, o'qimaganlar topib olib boshqaryapti. O'shada o'qimaganlar o'sha ozgina kitob, yarimta siz aytgan kitob o'qiganlarni boshqaryapti. O'sha uchun sizni kimdir boshqarmasligi uchun siz o'zingiz shunaqa darajaga erishishingiz kerak. Men sodda bir nima deydi? Maslahat bilganlarga eslatma, bilmaganlarga ustoz bildirib qo'yamiz. Juda jaydari yo'li bor. Hozir misol uchun O'zbekistonda mana avvallari sovet davrida misol uchun hozir yoshi katta insonlardan olsa bo'ladiganlari bor. Misol uchun fikri noto'g'rilar bor. Ularni ham to'g'ri tushunish kerak. Chunki u payt ilm siqilgan, ularni ham to'g'ri tushunish kerak. Ijtimoiy tarmoqlar bo'lmagan. Hozir masalan O'zbekiston davlatida o'zini domlalari bor. Ular ota-onaga qanaqa munosabat qilish kerak? Ilmda. Qo'rqoting, o'shalarni eshitinglar, psixolog kerak emas. Kerak emas. Albatta, bordir marhamasini yomon deymi? Mutaxassislar hozirgi kunda ko'payib ketyapti. Lekin u yoqda har bir oila har bir fuqaro Yevropada muammo tushdimi psixologga? Psixologga bora, to'g'ri. Ajratmoqchimi psixologga? O'sha bizga aslida psixolog kerak emas, bizda ilmimiz kuchli aslida. Agar biz ota-bobolarimizni qoldirib ketgan kitoblarini, Qur'oni Karimni o'qisak, ilmimiz kuchli bizni. O'sha narsaga qaytarish kerak. Hozir dunyo buzilyapti, dunyoga qo'shilib biz ham buzilyapmizda. Biz dunyoga qo'shilmasin. Buni hammasi pulga taqalyapti-da, tamom. Hech ham pulga taqalmayapti, ilmga taqalyapti. Psixolog deyishni o'zi ham aslida noto'g'ri. Psixologlarni o'zini vazifasi bor faqatgina tanlashda, demak, haqiqiysini topish. Biz zo'rlari bor. Oyiq bo'lgan psixologga aynan litsenziyaga sotib olingan emas. Bari eshitasiz-u, mana shu psixolog juda yordam berdi bizga oilamizga. Haqqoniy o'zini kasbini bilgan mutaxassis o'sha oilaga yordam beradi. Lekin hozirgi bu endi trendga chiqib ketdi, chunki psixologlarni anu taksasi ham baland. Bu bekitargan narsa emas. Bitta 1.5 soatlik narsa o'rta million 200, 400, 700 dollar undan ham ziyoda. 1000 dollarli psixologlarimiz ham bor. Shuncha hozir bular ko'payib ketdi bu daromad. Bular o'qib oladi-da ozgina narsani yo'nalishi arqon uchun oladi-da va o'zicha psixolog bo'ladi. Bekorga 1000 dollar demaydi, demak u 1000 dollargacha qilgan ishlari bordir, uni tajribalari. O'shalarning haqiqiysini topishimiz kerak. Erkak o'zi nimaga kerak desa bizani hayda yormanglar. Kerak. Lekin hozir psixologlarni tanqid qilyapmiz, avvalgi davrlarda ko'p eshitganman bolalik davrlarimda. Psixologlar tanqidlayamiz demaymiz, psixologlarni demaymiz. Yomonlarini deymiz. O'sha davrlarda mana hozirgilar psixolog. Noloyiq kelib qolganlar, adashib kelib qolganlarni gapiramiz. Hozirgilar psixologga boryapti, avvalgi davrda folvonlarga borishgan, to'g'rimi? Issiq sovuq qiladiganlar ham borganlar bo'lgan. Hozircha. Hozir ham bu. Yashirin holatda. Ilmi bo'lmagan. Shunaqa eshitgandim. Red bo'ldi yaqinda. Juda ko'p san'atkorlar rasmi chiqdi o'shalarning uyidan. Masalan, o'sha siz aytgan odamlarning uyidan. Mana yana kimdir juda ko'p san'atkorlar bor. Bor ekanmi? Folbinlarning uyidan dedingiz-ku. Kim uyidan? Bular aytdilar. Folbinlarning uyidan. Folbinlarning rasmlari juda boshqa mavzu, o'rtoqlar. Qo'y, bular aytdilar-ku. Hozir ham sizga. Amirxon o'sha chiqqan-da? Amirxon ochiqchasiga o'qitamiz deb yozgan pastiga. Amirxon, o'sha bizani og'riqli nuqtamiz bizni ilmsiz va bilimsizlikda. O'sha uchun ham ya bu yaxshi narsa, psixologiya rivojlansin, odamlar o'zini ustidan ishlasin, yaxshi psixologlar chiqsin aslida. Kosmetologlar kitob o'qisin, bo'ldi, ma'naviyat yuksaltirish kerak. Kosmetologlar ham shunaqa-ku. Demak, kuchlilari bor va xosliklari bor. Qissadan qissa shuki, yaxshilari yo'q emas, bor. Bor, bor, bor. Buni bilamiz. Lekin adashib qolgan, u uchun maqsad qo'ygan
Biznes psikolog o'sha biznes qilgan. Bizni vazifamiz psixik emas, psixolog uchrashimiz. Shunday. To'g'ri. Bo'ldi, mana shuni esdan to'qilasiz. To'g'ri. Haqiqiysiga. Tushunarli, infololilarga uchrab qolmang deyilyapti bugun. Demak, siz kimlarni taniysiz? Qaysi psixologlarni haqiqatdan ham munosib yoki qaysilarini nomunosib deb hisoblashingizni albatta fikr mulohazalaringizda kutamiz. Tunu kun istalgan paytda pul olish imkoniyati siz Avo ilovasida 24/7 rejimida ro'yxatdan o'tishingiz va 50 million so'mgacha kredit limitini olishingiz mumkin. Pulni garov va kafillarsiz olish imkoniyati. Limitni olish uchun esa ortiqcha hujjatlar talab etilmaydi. Pasport ma'lumotlarining o'zi yetarli. Kartani bepul onlayn rasmiylashtirish imkoniyatiga to'xtalsak, siz Avo Platinum virtual kartasini olish uchun mobil gadjetingiz orqali Play Market yoki App Store do'konlaridan ilovani ko'chirib olishingiz va Avo ilovasida 2 daqiqada ro'yxatdan o'tishingiz mumkin. Bankka borishingiz va navbatlarda turishingiz ham shart emas. Karta Mastercard xalqaro to'lov tizimi asosida ishlaydi. Bu esa to'lovlarni nafaqat O'zbekistonda, balki dunyoning istalgan nuqtasida amalga oshirish imkonini beradi. Avo Platinum kredit kartalarini esa mamlakatimiz bo'ylab o'rnatilayotgan Avo kartomatlardan 30 soniyada qabul qilib olishingiz mumkin. 2 millionga xarid qilib 2 million qaytarish, 50 million so'mgacha limitni bir zumda onlayn oling va kartadagi pullardan istalgan maqsadlaringiz uchun foydalaning. Foizsiz davr tugagunga qadar sarflangan mablag'ni qaytarishingiz kifoya. Ortiqcha to'lovlarsiz va foizlarsiz.